Majburiy mi? Qaysi oilaviy tadbirkorlikka? Yo, mana shu yaqti tartibdagi tadbirkor hozir. Faoliyat ko'rsatyapti, oyma-oy patent to'layapti. Shu oilaviy tadbirkorda Oila turist to'g'ri kelmaydi sizlarga. Nimaga to'g'ri kelmaydi? Nimaga? Sabab. Oziq-ovqat, nooziq-ovqat. Patentini to'layotgan bo'lsa. Bizaki nooziq-ovqat-ku. Bizda oziq-ovqat sotayotgan bo'lmasa. Sizniki boshqa narsa. Do'konimiz bo'lmasa, faqat to'rtta bozorgacha. Nima hujjatlar? Bu oilaviy tadbirkorlik. Yagona darichadan yakka tartibdagi tadbirkor bor. Ochgansiz. Hisob raqam ochgansizmi? Ochganmiz. Ochganmiz. Fermer kassa apparatingiz bormi? Yo'q. Ko'chmagan mumkinmi? Ko'chma savdoga mumkinmi? Sharoit qilib beringlar, mana bozorda ahvolini ko'ring. Sharoit qilib beringlar. Qilamiz. Savol beringlar, javob beringlar. Bozor bo'yicha savol javob. Siz o'zingiz tanishtiring, nimalar lozim deysizlar? Bu oilaviy tadbirkor degan yomon narsa emas. Ma'muriy amaliyot. Ma'muriy amaliyot. Shoshmaydi sizga narsa. Familiyangizni ayting. Familiya lavozimingiz. Shundayda. Birinchidan xizmat qo'mida yurish kerakmi? Nimaga bermagan? Qaror bormi mana shu bugun inson mana men hammasini berib katta kelyapti. Bu to'g'ri. Yo'q, nima men faoliyatni tekshirish kerak. Bu yerga bu to'g'ri tushunayotgan yo'q. Siz savol berib eshiting gapimni. Bu oilaviy tadbir degani. Siz keng tarmoqli